Samarqand, kutib olinglar, sahnada Minor. Qani kuchli energiya! Yorqin fikr, yorqin jamiyat. Qani ketdi. Ye. Barchaning xayoliga kelayotgan Minor, Minor sahnada. Rep sahnasida Minor. Yo, Samarqand! Soni davom ettiramiz. Qani ket, Samarqand. Jonsiz qimirlab, ufayapti nimalar, bas nimalar, baselda yumalab, yumalab, sumalab, po'sting nimalar, o'qiganim bu solim bo'lishdan nima naf? O'qigan типа, bo'ladigan типа, achyarcha aql ekan типа, ishonasanmi типа, shunchaki bilish kerak hayotni ayirmas va qayda joylashgan tepa, bu hayot past tepa, har bir nafas tepa, olinib, olinib, nega tugamas типа, aql yetmas типа, sanga emas типа, karbonat kislorod типа, shunaqa типа, keladi vaqt soatimiz keladi hammamiz bilib turib bitta bitta manzilga yuramiz. Aytishganida qanaqadir dori o'ylab topishadi, odam o'lmaydi tezroq ila doktorlar. Nimagadir aqli yetmasa kimnidir ayblama, noto'g'ri ayblama, qalbini mayblama, sanga berilgan xatolar limitni sarflama, shunchaki eslab qol va manga fikringni ta'riflama. Hammada aql yetarli, ortiqcha kerak emas, hammada navigator va bu aniq yurak emas, hammada falsafa, hayotiy falsafa, yuragi muzlaganlarga bahona kerak emas. Alami kep типа, sevgidan yeb типа, yana bora bora eshitgani rap типа, bir amallab типа, yengib o'tib типа, ommaviy taktika, hayotiy praktika, shimolda Arktika, doimiy muzlar типа, otoyiga umidini quyoshdan uzar типа, man xonamdaman, rap yozaman типа, va shu payt budilligim xayolni buzar. Efirda Big Bang, uradi bong, nima devosini, nima devon, sotadi hamma, sotadi ong, qotadi ensa, otadi tong, bu yoqda birovni urib ham bo'lmaydi, zayeva qiladi, qutulib bo'lmaydi, politsiya sud, politsiya sud, Dash Interpol. Sog'lig'ing birovga kerak emasdir, so'rasa bil, bekorga emasdir, balkida birovga aytgin kelmasdi, kim kelmasdi, bekorga emasdir, soqali ish, qidirgin kelmaydi yoki o'rtaga turgin kelmaydimi, ko'rgin kelmaydimi, hammani baxtdan soqali ish mana oladi vaqt. Yo'q, ko'rganingiz yo'q, siz hali hech nima ko'rganingiz yo'q, patent navbatiga turganingiz yo'q, tunlari sovuqda qolganingiz yo'q, olganingiz yo'q deyarli dam. O'zimdan qaraganda, pensiya bermas qaraganda, yana kim quvvat araganda. Efirda time, efirda news, ko'z ochib yumib kelar yana kuz. Bu oldingi kuz, mas umiding muz, deb xabar beradi gazeta uz. Efirda do'st, sanga salom. O'zimdan qaraganda, pensiya bermas qaraganda, shunchaki boylik yaraganda. Siz o'tgan yangi yilni yangi yil deb tanimasdi. O'tirdik svetoforda sekund sanamasdi. Qad ko'targan daraxtlarni negadir tekizlagandi. Ezgi xabarida sani oying izlagandi. Neligini his qilgandik ketada zo'rlikni. Ko'rinishi esimda sariq 50 so'mlikni. Balki hozir gapiramiz yoshlarga qarigandek. Jaloliddin Mangu tangadan tanigandi. Yo'qolib ketdi akon qo'shiqlar bemazadir. Agar taqqoslasam hatto gazvadalar bemazadir. Koronani faqat oriyat donodan tinglagandik. Nimaligini biz Charlie Boomerdan bilgandik. Har bir uyda bitta DVD va bitta GDP. Wi-Fi paydo bo'lganda o'qiganidik Wi-Fi. Bluetoothdan narsa tashlab загрузка sekin to'lardi. Har bir domda ko'ngli ochiq rus бабуля lar bo'lardi. Ko'rilardi seriallar qo'ni qo'shninikida. Qish san'atasiga yaqin ayollar panikada. Balki hozirgi yoshlar bilishganida hech yo'q. Yo'q, faqatki biz bilamiz kimligini milisiya. Telefonda ilon o'yin yutolmasdik hech ham. Bizni super qahramonimiz ko'ngli ochiq Jeki Chan. Rus otayo'l avtobuslar juda ham kam bo'lardi. Hamma ham futbolda Ronaldinho desa tan olardi. Ko'chalarda artizandan suv oqardi, ichishardik. Beeline operatori bilan doim o'ynashardik. Bizga tuyularmidi yoki rostdan to'q yashardik. Uyda yolg'iz boshlansa har ishimizni tashlardik. Chiroq o'chganida sham bilan o'ynashib o'tirgandik. Aqua yo Spring suvini avtoritet deb bilgandik. Avtoritet telefon 6300 bo'lgan. Bizda eng zo'r stendap faqat Hojiboy bo'lgan. Bu kunlar ham o'tib ketadi xuddi qora kino. Unutilamiz go'yo unutilgandek amino. Axir hayotda hech nima qilishga hali ulgurmading. Topganing bitta do'st va shu ham X1. Kuzatgan fasllar almashishini tomosha qilgan. Va bir o'zim emasman bilib turib xatolar qilgan. Va balki paytda ham keladi uyg'onib erta azon. Qariganda tengdoshingni izlaganidek sarson. Biz o'sha avlod bolalikdan srozi qarigan. Va yillar o'tib do'stini ham zo'rg'a eslab tanigan. Va bizni eng sevimli o'yinimiz bekinmachoq bo'lgan. Bizni bolalik valyutamiz bu наклейка bo'lgan. Love is to'plagan. Edik 100 raqamini oqtarib va boshqa dvorlarga borgan edik raqib oqtarib. Lekin hozir hamma internetga devona bo'lgan. Megabayt degan so'z hatto bizga begona bo'lgan. Psixolog emasman, но to'g'ri yashadi emasman, но man ham sanga o'xshab harom emasman, но goh hayotga bas emasman. Qara, Mesopotamiya haqida nimani eslab qolardim shu bu TikTok. Kimdir kimgadir aytgan ekan, hayotni bilmaganlar hayoti никто. O'ylashi mumkin, kim bu alamzada, notanish so'zlaru notanish tarzida. Ehtiyot bo'ladimi har bir frazada, yurdimi azada sektor gazada. Eski fantaziya, terminator, balki konspirologiyada illuminator. Lekin bugungi sun'iy intellektlar tabiiy intellektdan ancha murakkabdir. Bu anti utopiya yoqmaydi hech qachon, oziyam kopiya. Muzika bu ko'ngil uchun bo'lsa she'riyat, vaqt topish uchun bir teoriya. Ey, nima sani qutqarardi qurilishdagi ishdan, tugamas qishdan? Yomg'irda kech qolganingda avtobusga, tushunasan abadiy charchading ishdan. Bolalikdagi orzularing sani Santa Claus kabi tark etgan. Tushunman, faqat bitta rasmda ko'rganman hech qachon paydo bo'lmaydigan baxt qushim. Nega bunaqa isterika kuplet? Voy, bear robot emas, jonliman. Yangi yilni Rojdestvo uchun emas, yil yangilanganligi uchun nishonliman. Oydagi krater emasman, manga quloq solma, motivator emasman. Hattoki shunchaki murojaat qilishsa ham nimagadir doim javob beraman rasman. Balkida shunchun ham do'stlarim, ularni ismini bilasan: Do, re, mi, fa, veni, vidi, vici. Просто kelding, ko'rding, yutding, qolganiga chao. Salom alaykum, kim qolib ketgan 2012da? 103, 102 emas, 0302 da. Aytishar zamon tez o'zgarib ketdi deb, ha? O'zgardi, lekin baribir ham 12ga. Endi yo'l hech qachon radarsiz bo'lmaydi. O'qishdan qochish ham xatarsiz bo'lmaydi. Hatto daraxtlar ham qadrsiz bo'lmaydi. Unutmaymiz, o'tmish qabrsiz bo'lmaydi. Kelajak qilar davo, o'tmishdan kelar sado. Yangi so'zlar kirib keldi, treyder, ambassador, motivator, айтишник, chat GPT, intellekt. Oldin SMS bo'lardi, hozir esa bu direct. Hech qanaqa доставка va hech qanaqa uzum tezkor. Tezkor faqat tez yordam va просто nomi edi tezkor. Ishkal bo'lsa tez bilardi mahalla, komitet bor. Hozir esa internetda Ular весь O'zbekiston. Ruchka yozmay qoldi bola, kimda pasta bor degan savol bo'lardi. Bu hayotda kimni esida bor? Manda bor. Zamon farqin yana kimlar ayta olarkin? Kimdan chiqqan kasallik подписка tashlab qaytararkan? Mayli, progressga qarshi turmaymiz u. O'zimiz ham Nokia'da yurmaymiz u. Voydod.netga boshqa kirmaymiz u. Hatto game klubdan ochga qolmaymiz u. Sanda bori hammada bor ehtimol. Hozir akfa himoya qiladi, kep qolsa shamol. Tan olinglar, Marvel bachkana bo'lib ketdi batamom. SMSda 2012 oxirgi zamon. Ey, kimda bor? Bu taassurot kimda bor? 2012-yillar уже Telegramda bor. Nimaga bunaqa dedikin deb ensasin qotirishadi. Yana bir ko'z yumib ochda o'qishni bitirishadi. Hammaga rahmat, Samarqand. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Xonada kutib qolamiz. Yo, Minor. Minor. Красавчики. Bu ismni esimdan chiqarmayman. Har kuni eslab yotaman. Еще, Samarqand, qanaqa настроение lar?